Burayı. Bakın. Hammasi normal bo'lsa. Bravo. Ey polvonlar. Pastga qaragan turmang. Rosa. Polvon olmayapsanlar. Yaxlit 300 ming so'm solib olasiz polvon. Hali somonga haydang. 300 ming so'm solib olasiz polvon, somonga haydang Nolovoy marra solimlari. Ana Nolovoy marraga kelyapti, ana somonga. Ana Muhammad Ayxon polvon mahkam bo'lay. Ana Muhammad Ayxon polvon somonga. Tashlamay turasiz, o'tib ketib qolyapsan. Aylantirasiz. Aylantirasiz. Ana somonga olib kelib tashlaysiz. Tashqariga tushib qoldi. Aylantiring. 50 metr radiusda aylantirasiz. Bayroq chiqaradi. Qani, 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 maydonda chopamiz faqat, maydonda, maydonda, maydonda. Ha. Adashmasak Alisher polvonda ko'tarildi. Ana Toshkent Olmaliq Alisher polvon mahkam. Piyoda ehtiyot bo'lasiz. Qani Toshkent Olmaliq Qoraqiya. Alisher polvon mahkam bo'ling, Davonbekka qara. Bayroqni nazorat qilasan, qani somonga tushsin. O't ketib qolding polvon, o't ketib qolding. Qani, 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 qani. Ana somonga 300 ming so'm solib olasiz. Ana Nolovoy marradan qizish boshlandi xudo xolasa. Ana 300 ming so'm solib olasiz polvon mahkam. Ana qani qani qanot polvonga tegdi taka. Qani mahkam, mahkam, mahkam bayroq chiqaradi. Qani keldi yuqoriga. So, chopmay turasizlar, kelamiz yaqinroqqa. Qanot polvon. Quvon bo'lsinlar. Qani yaqinroq kelamiz, qo'shib. Otda turgan otvozda polvonlar yaqinroq kelamiz, a. Oling degan. Aziz do'stlar, to'yimizning Nolovoy marrasiga Toshkent, Yuqori Chirchiq Qo'rsoy G'ayrat polvon o'g'li. Qanot polvon tashladi aziz do'stlar, Qanot polvon xush kelibsiz dadalari. G'ayrat polvonning otlari bilan, Oq yol nomli otlar bilan 300 ming so'mga tashladi. Tabriklaymiz. Sog'lar muborak bo'lsin. Ey akalar, keling yaqinroqqa takaga. To'yda akalar, taka olamiz. Xizmatdagi akalar olamiz takani. Ey akalar, ey, keling. Qo'yinga taka turmashmang. Mana yaqinroq kelamiz, a. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli polvonlar, otvozlar, hurmatli uloq ko'pkarining ashaddiy ishqibozlari. Barchalaringizni mana shu Toshkent viloyatining so'lim go'shasi bo'lgan Ohangaron G'allaquduq maydonida ko'rib turganimizdan nihoyatda xursandmiz. Bugungi ko'pkarimiz asosiy sababchilari aziz do'stlar, barchalaringizga ma'lum. Mana shu yurtdagi ko'pkarlarda rivoj topishda ulkan hissa qo'shib kelayotgan jamoa mana shu maskanda hozir faoliyat yuritib turgan chempion otxonasini yigitlari boshlari birikib, elga, xalqqa, yurtga bir ot sovutar ko'pkari qilib beraylik. Ana otvozlar, polvonlar mazza qilib tashlab olsin, solsin. Mana katta to'ylar oldida turib, shundan oldin hammadan bir chiroyli qilib duo qilaylik. Yaxshi niyatda hammamizni mana shu maydonga jamu-jam aylabdi. Ruxsat bergansiz aziz do'stlar, tashrif buyurgan har bir otvoz, har bir polvon muxlislarning nomidan mana shu bugungi ko'pkarini tashkil qilgan Chempion klubining yigitlariga, xonadonlarga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Bugun elga bir beribdilar. Alloh taolo o'rnini ming qilib to'ldirsin. Xonadonlarida hamisha quvonchli kunlar bardavom bo'lsin. Tezdan do'stlar, bir duo qilaylik. Mana to'yimizni boshidan mana shu G'alla qudug'ida uni bo'lgan Pirova oila sohiblari bo'lgan Oliddin akamiz mana 100 ming so'm solim berib, elu xalqqa nabiralari Muhammad Ziyojonga bir duo so'rayaptilar. Qani, ilohi amin. Mana shu Muhammad Ziyojon ukamiz o'ssin, o'nsin, elga, xalqqa, yurtga, dinga naf tegadigan, hissasi tegadigan katta yigitlar qatorida bo'lsin. Kamida mana shu bugun uloq berayotgan akalarimizga o'xshab yaxshi ko'pkorlar qilib bersin. Amin. Allohu akbar. Niyatlar amalga oshsin. Niyatlar amalga oshsin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى. Ana Asad polvonda ko'tarildi birinchi marramizni borishiga. Ana Asad polvonda ko'tarildi. Birinchi marra solimlarini e'lon qilaman, aziz do'stlar. Ana 200 ming so'm bilan borasiz. 300 ming so'm bilan qaytasizlar, aziz do'stlar. Ana ko'tarildi yuqoriga. Ana 300 ming so'm solim olasiz. Ana harakat qilinglar, polvonlar, qani ko'tarildi yuqoriga, piyoda ehtiyot bo'lasiz. Maydonga tushing, polvon, maydonga o'ting. Maydonga o'ting, polvon. Ana ko'tarildi yuqoriga. Birni ochib turamiz, akalar. Qani, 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 keldi yuqoriga, 300 ming so'm solim olasiz. Qani Abror polvon, mahkam. Qani Abror polvon, mahkam, mahkam, mahkam bo'ling, polvon keldi. Hisob. Ikkinchi marra solimlar 200 bilan borasiz. 300 bilan qaytasizlar, polvonlar. Birinchi marra, birinchi gol, aziz do'stlar. Yuqori marramizga Ohangaronning mashhur polvoni Abror polvon tashladi. Karim hoji bobomizning nabiralari. Aziz do'stlar, Ohangarondan Shavkat akamizning, Olmaliqdan Shavkat akamizning Kobra nomli otlari bilan Abror polvon tashladi. Ohangaron Ovchosoyda polvon omon bo'lsinlar. Aziz do'stlar, pastki marramizga tovon bilan kelyapti. Farg'ona Qo'qon Asadbek polvon tashladi. Asadbek polvon, tabriklaymiz, aziz do'stlar. Farg'ona Qo'qondan Aziz hoji akamizning Charles nomli otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Farg'ona Qo'qondan Aziz hoji akamizning Charles nomli otlari bilan Qo'qondan tashrif buyurgan chempion otxonasining polvoni, aziz do'stlar, Asadbek polvon tashladi. Tabriklaymiz, solimlar muborak bo'lsin. Ana ikkinchi marra. 200 bilan borasiz, 300 bilan qaytasiz, aziz do'stlar. Farg'ona Qo'qon chempionat xonasining ko'pkarisi, aziz do'stlar. Ana, aziz do'stlar, to'yimizning ikkinchi marra solimlar yuqorisi kelyapti. Bayroqqa arendar olasiz, polvon. Tez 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 qarashamiz. Qani. Qani, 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 keldi yuqoriga bayroqchi. Qarang, bayroqchi sizga 5 metr radiusda. Qani, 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 qani. Ana Abror polvonda, Abror polvonda kelyapti. Qani mahkam, mahkam. Maydonga qaytasiz, polvon, maydonga qaytasiz. Bayroqqa arendar oling. Ana bayroqqa arendar olib, mahkam, mahkam, mahkam bo'ling, polvon. Taka yerda. Ana 50 metr radiusda aylantirasiz. Faqat Ahror polvonga mumkin to'g'ridan to'g'ri tashlash. Aylantiring 50 metr radiusda. Pastki marramizni polvonlari talon bilan kelyapti. Xush kelibsiz, polvon, xush kelibsiz. Samarqand Kattaqo'rg'ondan Qayinboning Mersi. Samarqand Kattaqo'rg'ondan Qayinbobomizning Mers nomli otlari bilan Qo'rg'ondan Otajon polvon. Oqqo'rg'ondan Otajon polvon tashladi. Tabriklaymiz. Aylantirasiz. Rahimboy akamizni o'g'illari omon bo'lsinlar. Otajon polvon. Qani, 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 keldi yuqoriga, qani mahkam, bayroqqa arendar oling, bayroqqa. Tashlamay turing, 5 metr radius bo'lsin. Bayroq chiqaring, tushgandan so'ng ko'tarasiz. Qani chopamiz. 3-marra 200 bilan borasiz, 300 bilan qaytasizlar, polvonlar. To'yimizning 3-marra salomlari. Aziz do'stlar, yuqori marramizga Ohangaron Ayirtoq boshqur polvonlarimizdan Sahob polvon tashladi. 300 ming so'm solim berasizlar, Sahob polvon. Absayt polvon tez bosdi. Omon bo'lsinlar, Olmaliq Qoraqiya do'stlar. Absaid polvonning Olmos nomli otlar bilan tashladi. Tabriklaymiz. Sog'liklar muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, Olmaliq Qoraqiya Absaid polvonning Olmos nomli otlar bilan Sahob polvon ikkinchi marramizga qarsini zabt etdi. Tabriklaymiz. Solimlar muborak bo'lsin. Qani, 3-marra 200 bilan borasiz. 300 bilan qaytasizlar polvonlar. Pastki marramizga aziz do'stlar, 3-marramizning borisiga Baxtjiyan polvon tashlab davom bilan kelyapti. Abshakir polvonning o'g'illari omon bo'lsinlar. Baxtjiyan polvon. Ohangaron, Ohangaron Sobrag'inda Sherzod degan ot bor. Ha, Ohangaron Sobrag'in. Aziz do'stlar, Ohangaron Sobir Rahimovdan Sherzod akamiz otlari bilan Limon. Limon nomli otlar bilan tashlab omon bo'lsinlar. Ohangaron Sobir Rahimovdan omon bo'lsinlar. Sherzod akamiz otlari bilan tashladi. O'rmonbek polvon omon bo'lsinlar. O'rmonbek polvon omon bo'lsinlar. Namangan To'raqo'rg'oni polvoni O'rmonbek polvon aziz do'stlar. Farg'ona Qo'qon Jasur hoji akamizning yangi Manchester nomli otlar bilan tashladi. Zoyirbek, Zoyirbek, Qurbonbek emas. Ha, omon bo'lsinlar. Qurbonbek polvon deganlar, Zoyirbek polvon. Zoyirbek polvon tashladi, omon bo'lsinlar. Qani bayroqqa, qani, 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 qani bayroqqa Intirolas polvon. Oching deyapman akalar, marrani ochib turamiz. Bayroqqa 5 metr radiusda. Qani 5-marra solimlar kuchaytirilgan aziz do'stlar. 400 bilan borasiz. 0,5 million so'm bilan qaytasizlar. To'yimizning 5-marra solimlarini e'lon qildik. Aziz do'stlar, omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar mehmonlarimiz. Parkentdan kelgan mehmonimiz Ubaydulla polvon, Badiy polvon tashladi, tabriklaymiz. 300 ming so'm solim berasizlar. Maydon egalari Ohangaron, G'alla quduqdan aziz do'stlar. Said Rahim otamizning o'g'illari Abdulla akamizning Burgut nomli otlari bilan Parkentdan aziz do'stlar Ubaydulla polvon tashladi. Badiy polvon omon bo'lsinlar. Aziz do'stlar, Narimon akamizning Tumor nomli otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Ana ko'tarildi yuqoriga pastki marramizga aziz do'stlar. Davom bilan kelyapti. 400 ming so'm solim berasizlar. Olmaliq Qoraqiya Absaid polvon o'g'li Alisher polvon tashlab kelyapti. 400 ming so'm solim berasizlar. Alisher polvon tabriklaymiz. Solimlar muborak bo'lsin. Ot. Olmaliqdan Asadbekni yangi 201 nomli otlar bilan tashlab tabriklaymiz. Olmaliqdan Asadbek akamizning yangi Asadboy akamizning yangi 201 bilan tashlab qani keldi yuqoriga tabriklaymiz. Qani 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 0,5 million so'mga kelyapti bayroq qani indira oling. Qani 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 keldi yuqoriga qani mahkam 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 bo'lay. Halol. Qani chopamiz. 6-marra 200 bilan borasiz. 300 bilan qaytasizlar polvonlar. Yana aziz do'stlar, Zoyirbek polvon tashlab kelyapti. Zoyirbek polvon Namangan To'raqo'rg'oni polvoni. Farg'ona Qo'qondan Mavlon akamizning До nomli otlar bilan tashladi, tabriklaymiz. Zoyirbek polvon ikkinchi marta orqama ketib tashlayapti. Qani qani keldi yuqoriga, qani mahkam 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 bo'lay. Halol. Qani 7-marra 200 bilan 300 bilan borasiz, 200 bilan qaytasizlar, toki almashadi keyin. Aziz do'stlar, yuqori marramizga Farg'ona Qo'qondan Ahror hoji akamiz tashladilar. Farg'ona Qo'qon Otabek Umarovning mashhur parlament nomli otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Ahror hoji aka tabrik. Solimlar muborak bo'lsin. Pastki marramizga Toshkent To'ytepa Qang'ildi polvoni Bekzod polvon tashladi, 200 ming so'm solim berasizlar. Toshkent Oquydan Hasan aka Chaqmoq. Toshkent Oquydan Hasan akamizning Chaqmoq nomli otlari bilan tashladi. Toshkent Oquydan Hasan akamizning Chaqmoq nomli otlari bilan Bekzod polvon 6-marramizni borishga tashladi. Tabriklaymiz. Hasan aka tabriklaymiz, solimlar muborak bo'lsin. Yuqori marramizga aziz do'stlar, Farg'ona Qo'qondan Ahror hoji akamiz, Ahror hoji polvon tashladi aziz do'stlar. Farg'ona Qo'qon Otabek Umarovning mashhur parlament nomli otlari bilan tashladi. Pastki marramizga To'ytepa G'ang'ilning polvoni Bekzod polvon Toshkent Oquydan Hasan akamizning Chaqqoq nomli otlari bilan tashladi. Ana O'zbekiston Uloq Ko'pkari Federatsiyasi rahbari Ravshan aka Adhamovdan 1 million so'm solim keldi. Ravshan aka Adhamovdan 1 million so'm solim keldi. Ilohim, solim berganlar niyatlariga yetsin. Ana pastga ketdi deganmiz. Adashmasak, Boburjon polvonda ketdi pastga. Ana, qani, qani, Salim polvonda adashmasak. Ana mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Pastki marramizga Talon bilan kelyapti Nazarbek polvon. Toshkent To'ytepa Janqalboydi polvoni Nazarbek polvon tashladi. Erkatoy Samir. Ukalari Samirbek ukamizni Erkatoy nomli otlari bilan 300 ming so'm solim berasiz. Qani, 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 keldi yuqoriga bayroq chiqara. Qani, keldi yuqoriga. Ana chopamiz, polvonlar. Ey, shoshmang, shoshmang, takalmashadi. Chopmang, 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 takalmashadi, chalg'ityapti. Chopmang, takalmashadi. Keyin 8 marra qilaman. Takalmashadi, olib keling takam. Salim polvon, aziz do'stlar, Oqqo'rg'onni polvoni, mashhur polvonimiz. Akalari Olim akamizni otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Salim polvon, xush kelibsiz. Salim polvon, Toshkent Oqqo'rg'on mashhur polvonimiz. Akalari Olim akamizning O'rus nomli otlari bilan tashladi. Bering. Solimlar muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Salim polvon, xush kelibsiz. Toshkent Oqqo'rg'onni polvoni. Tushgandan so'ng solimni e'lon qilaman. Xush kelibsizlar, mehmonlar. Toshkent Oqqo'rg'ondan tashrif buyurgan akalari Olim akamizni otlari bilan, O'rus nomli otlar bilan tashladi. Qani. Olib kiring, olib kiring, olib kiring. Ey, tirmashma tagiga. Tushgandan so'ng e'lon qilaman. Yangi taka bilan 300 bilan borasiz. 500 ming so'm bilan qaydasizlar, bir solimni ko'tardik. 300 bilan borasiz. 0,5 million so'm bilan qaydasizlar, polvonlar, harakat qiling. Qani bayroq qarandir olib mahkam bo'ling. Qani keldi yuqoriga 0,5 million so'm, qani mahkam, mahkam. Qani keldi yuqoriga. Halol. Qani chopamiz 9-marra. 300 bilan borasiz, 200 bilan qaydasizlar, polvonlar. Aziz do'stlar, yuqori marramizga 0,5 million so'm salom berasizlar. Shuhrat polvon tashladi, Ohangaron unga Marajab polvon o'g'ri, Shuhrat polvon ot. Omon bo'lsinlar, aziz do'stlar, Angren Apartakdan Farruxjon akamizning Ko'k bulut nomli otlari bilan Shuhrat polvon 0,5 million so'mga tashladi. Pastki marramizga, aziz do'stlar, Shavkat polvon, Ohangaron Ungit polvoni, Odil polvon o'g'li, omon bo'lsinlar. Aziz do'stlar, Toshkent To'ytepa kommunizmdan Mahmud otamizning o'g'illari Dilmurod akamizning Navro'z nomli otlari bilan tashladi. Ana Mahmud otamizning o'g'illari Dilmurod akamizning Navro'z nomli otlari bilan Shavkat polvon tashladi. Tabriklaymiz, solimlar muborak bo'lsin. Dilmurod aka, tabrik. Ana polvonlar maydonda chopamiz. O'ting maydonga, tepaga chiqmang, piyoda. Piyodaga ehtiyot bo'ling. Keldi yuqoriga. Ana bayroqqa arendir olasiz polvon. Ana bayroqqa arendir olasiz. Qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Bayroqqa arendir olasiz. Kami 5 metr radiusda bo'lish kerak. Qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Qani keldi yuqoriga. Halol. Qani 10-marra sonimlar kuchaytirilgan. 400 ming so'm bilan borasiz. 0,5 million so'm bilan qaytasizlar. Yuqori marramizga, aziz do'stlar, Ohangaron 4-sovxoz Abdulatif polvon tashladi, omon bo'lsinlar Abdulatif polvon. Angrendan Mahmud hoji akamizning, Maqsud hoji akamizning Tumor nomli otlar bilan tashladi. Omon bo'lsinlar. Maqsud hoji akamizni otlari bilan Abdulatif polvon tashladi, omon bo'lsinlar. Abdulloh hoji akamizning o'g'illari, xush kelibsizlar. Pastki marramizga Qanot polvon tashladi. 300 ming so'm solim berasizlar Qanot polvon. O'tgan mavsum chiroyli ko'pkari qilib bergan Botir aka Komilovning, omon bo'lsinlar. Baraka nomli otlar bilan tashladi, tabriklaymiz, barakasini bersin. Ana Pastki marramizga Qanat polvon Yuqori Chirchiq Qo'rsoy, G'ayrat polvon o'g'li Qanat polvon, aziz do'stlar, Toshkent Bektemirdan Botir aka Komilovning Baraka nomli otlari bilan tashladi. Yuqori marramizga, aziz do'stlar, Omon mirzalar Abdulatif polvon Ohangaron 4-sovxozi polvoni. Angrendan, aziz do'stlar, Maqsud hoji akamiz otlari bilan tashlab, mehmonlarimizni qadamlariga hasanat. Qani, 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 mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz. Asadbek. Asadbek polvon Davonbegi. Ana Davonbegimizni qo'lida bayroq bor, bu mas'ullarga berilgan. Ular hisoblayaptilar. Ana 11 marra 200 bilan borasiz, yarim million so'm bilan qaytasizlar. E'tirozingiz bo'lsa, Davonbegi bilan gaplashib oling. Ana pastki marramizga, aziz do'stlar, talon bilan yana Bekzod polvon talon bilan kelyapti. Bekzod polvon, aziz do'stlar, Qang'illi polvoni, To'ytepa Qang'ildan Bekzod polvon tashladi. Aziz do'stlar, yana Toshkent Oquydan Hasan akamizning Chaqmoq nomli otlar bilan ikkinchi marta qo'l yetkazdi. Tabriklaymiz. Sog'liqlar muborak bo'lsin. Toshkent Oquydan Hasan akamizning Chaqmoq nomli otlar bilan tashladi. Aziz do'stlar, Farg'ona Qo'qondan omon bo'lsinlar. Javohir polvon tashladi, Javohir polvon. Aziz do'stlar, omon bo'lsinlar. Farg'ona Qo'qondan Jasur hoji akamizning o'g'illari Muhammad Yusuf jiyanimizning Shumbola nomli otlar bilan tashladi. Tabriklaymiz. Pastga, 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 pastga haydang polvon, pastga haydang. Keling aka, keling, keling, keling. Solib beramiz, gap so'z yo'q. Pastga aytash kerak edi, pastga ketaveringlar. Ha. Ozgina ilashmovchilik bo'lib qoldi. Davom beramiz, pastga qaytaring, keling polvon aka. Ana Nurdavlet polvon tashladi. Qani Nurdavlet polvon. Omon bo'lsinlar. Yuqori Chirchiq Qizil Embekli polvoni Nurdavlet polvon, Berdan polvon o'g'li ot. Aziz do'stlar, Toshkent Parkentdan Jamol akamizning Snayper nomli otlar bilan tashladi. Tabriklaymiz. Toshkent Parkentdan mashg'ulot o'z akamiz Jamol akamizning Snayper nomli otlari bilan tashladi. Pastga kengaytirasizlar polvonlar. Qani, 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 keldi yuqoriga, bayroq qarang oling. Qani bayroq qarang oling, qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Qani keldi yuqoriga yarim million so'm polvon, mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Qani keldi yuqoriga. Halol. Qani 12 marra 200 bilan borasiz. 500 ming so'm bilan qaytasizlar. Aziz do'stlar, yuqori marramizga yana Zoirbek polvon tashladi. Tabriklaymiz. Aziz do'stlar, Farg'ona Qo'qondan Aziz hoji akamiz, Aziz akamiz otlar bilan Mer nomli otlar bilan tashladi. Tabriklaymiz. Sog'liqlar muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, Toshkent Angrendan Zokir polvon pastki marramizga tashlab kelyapti. 200 ming so'm solib berasizlar. Zokir polvon, xush kelibsiz. Otaxondan, aziz do'stlar, Fayzulla akamizning Bandit nomli otlari bilan. Otaxondan Fayzulla akamizning Bandit nomli otlari bilan Zokir polvon 11 marramizda borishga tashladi. Mehmonlarimiz xush kelibsizlar. Halol. Ana 13 marra shaxmat qilingan. 500 ming so'mni borib olasiz, 200 ming so'mni kelib olasiz. Hozir yuqorini e'lon qilay. Armon polvon tashladi, aziz do'stlar, maydon egalari Qudrat polvon o'g'li Ohangaron Alloh Armon polvon tashladi. Tabriklaymiz. Ot. Ohangarondan Jo'rak akamiz otlar bilan tashladi. Tabriklaymiz. Ohangarondan Jo'rak akamiz otlar bilan Armon polvon tashladi. Pastki marramizga, aziz do'stlar, Toshkent Yuqori Chirchiq Qo'rsoy G'ayrat polvon o'g'li Quvvat polvon tashladi. Toshkent Parkentdan Jamol akamizning Lochin nomli otlar bilan tashladi. Snayper otli bolasi, omon bo'lsinlar. Jamol akamizning Lochini bilan Quvvat polvon tashladi. Armon polvon, aziz do'stlar, Ohangarondan Jo'rak akamiz, Faxriy Otvoz akamizni Qoraxon nomli otlar bilan tashladi. Akalar, oshamiz marra navbatga kelyapti. Qani, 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 keldi yuqoriga. Qani, Abror polvonda keldi, qani, mahkam bayroqqa intira olasiz. Keldi. Hop. Qani 14-marra. 200 bilan borasiz, 500 ming so'm bilan qaytasizlar, kelgandan so'ng taka almashadi. Omon bo'lsinlar. Yaxshi niyatlar arafasida turgan aziz do'stlar, Toshkent, Ohangaron, Ojoz Soydi polvon, aziz do'stlar, Yarim Hoji bobomizning nabiralari. Aziz do'stlar, Tojikistonlardan mashinalarga tashlagan polvonimiz Abror polvon tashladi. Aziz do'stlar, Toshkent Olmaliqdan Karimberdi Hoji bobomizning rekord nomli otlari bilan tashladi. Toshkent Olmaliqdan Karimberdi Hoji bobomizning rekord nomli otlari bilan tashladi. Aziz do'stlar, Toshkent Qibraydan Adil polvon tashladi. 0.5 million so'm solib berasizlar. Adil polvon omon bo'lsinlar. Toshkent Qibrayda polvoni ot. Aziz do'stlar, Toshkent Qibraydan Bo'rvoyga oqsoqoldi otlari bilan, Bo'rvoyga oqsoqoldi otlari bilan, Sezar nomli otlari bilan Adil polvon tashladi. Tabriklaymiz mehmonlarimizni qadamlariga hasanat. Toshkent Qibraydan Adil polvon. Aziz do'stlar, ana Bo'rvoyga oqsoqoldi Sezar nomli otlari bilan 13-marramizning boshiga tashladi. Qovur akamizga murojaat qila olasiz. Qani Muhammad Ayxon polvonda ko'tarildi taka. Ana Toshkent, Parkent, Nog'dak, Bahriddin aka Boboshevning Kobra nomli otlarida ko'tarildi pastga qarab. Muhammad Ayxon polvon davom bilan kelyapti. Tabriklaymiz. Nolovoy marramizni olib kelganda ozgina o'xshamay qoldi. Muhammad Ayxon polvon tabriklaymiz. Solimlar muborak bo'lsin. Ana 200 ming so'm solim berasiz. Tabriklaymiz aziz do'stlar. Toshkent, Parkent, Nog'dak, Bahriddin aka Boboshevning Kobra nomli otlari bilan tashladi. Tabriklaymiz. Solimlar muborak bo'lsin. Kelib tushgandan so'ng taka almashar, chopmay turasizlar. Taka ko'tarib oching. Aka, ochamiz marrani. Oching marrani aka. Oching. Ana g'iybatchilarga gap topib bermaylik, oching. Qani, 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 qani keldi yuqoriga. Mo'min polvonda kelyapti adashmasak. Qani Mo'min polvon mahkam, mahkam bayroqqa intira olamiz. Qani Mo'min polvonda keldi yuqoriga. Qani keldi. Halol. Faqat danga tushsin, maylimi? Fonogramma umuman mumkin emas. Nariyoqqa boring, boring nariyoqqa. Bir kishi. Ey aka. Bir kishi boring nariyoqqa. Takaga tirmashmang, marraga borib tashlaysiz, qo'lingiz ko'taradi. Tushunadimi aka? Hech qanaqa oshdi gap so'z yo'q. Yuqori marramizga 0.5 million so'm solib berasizlar. Ohangaron Unget Marajon polvon o'g'li Mo'min polvon tashlab Bekmi? Aziz do'stlar, Ohangaron Leylinchidan Otabek akamizning mashhur Bek nomli otlar bilan tashladi. Qanday yerdami? Chopamiz polvonlar. 15-marra solimlar kuchaytirilgan. 400 bilan borasiz, 500 bilan qaytasizlar polvonlar. Yuqori marramizga aziz do'stlar, 0.5 million so'mga Ohangaron Unget Mo'min polvon tashladi. Marajon polvon o'g'li Mo'min polvon. Ohangaron Leylinchidan mashhur otvoz akamiz Otabek akamizning Bek nomli otlari bilan reklama qilib tashladi. Tashlash shunday bo'ladi. Bayroqni oldiga olib tashladi, ko'rdingizmi? Ana 15-marra. 400 bilan borasiz, 0.5 million so'm bilan qaytasizlar. Farg'ona Qo'qon Chempion klubining yigitlari ko'pkari, aziz do'stlar, ot sovtar ko'pkari. Chopamiz. Ana, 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 Bekzod polvonni ko'tarildi. Ana Aqyor aka metagayaptilar. Qani, qani, qani keldi yuqoriga. 15-marramiz 0.5 million so'm solib oladi polvon. Bundan oldingi marralarimizga aziz do'stlar, 14-marramizning borishiga Toshkent Qorasuv, Toshkent To'ytema Qorasuv Abdurasul Hoji akamizning o'g'illari Muhammad Ayxon polvon. Toshkent Parkent Nog'dakdan Bahriddin aka Boboshevning Kobra nomli otlari bilan tashlagandi. Nog'dakning navqiron asl novdasi, Arsanga dars berar jussa gavdasi. Ulkan girdoqlarda ishini ko'rsatar Bahriddin Boboshev mashhur Kobrasi deydi. Omon bo'lsin. Pastki marramizga Bekzod polvon tashlab talon bilan kelyapti. 400 ming so'm solim berasizlar. Bekzod polvon, aziz do'stlar. Bekzod polvon adashmasam 4-marta tashlayapti. Solimlar muborak bo'lsin. Bekzod polvon, Qang'ildi polvonni tabriklaymiz. Aziz do'stlar, Toshkent To'ytepa Galavatordan Bunyod akamizning Gordi nomli otlaridan tashladi. Murod akamizni Gordi nomli otlaridan tashladi. Omon bo'lsinlar. Qani keldi yuqoriga. Qani bayroq qarang olasiz. Qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Qani keldi yuqoriga, qani mahkam bo'ling. Halol. 16-marra 200 bilan borasiz, yarim million so'm bilan qaytasizlar. Aziz do'stlar, yuqori marramizga Toshkent, Parkent, Krasnogorskiy Naim akamiz o'g'illari Olmat polvon tashladi, Olmat polvon, hop. Aziz do'stlar, Qo'rsoydan Baxtiyor akamizning 20 nomli otlari bilan tashladi. Qo'rsoydan Baxtiyor akamizning 20 nomli otlari bilan Naim akamiz o'g'illari Olmat polvon tashladi. Ne'mat polvon ukasi, omon bo'lsinlar. Mana 16-marra 200 bilan borasiz, yarim million so'm bilan qaytasizlar. Marrani ochamiz akalar, aka ko'tarildi. Qani, qani, qani keldi yuqoriga, bayroq kuchliroq kiring. Qani, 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 qani keldi yuqoriga, qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling, polvon keldi yuqoriga. Halol. Qani 17-marra shaxmat. 300 bilan borasiz, 500 ming so'm bilan qaytasizlar. Kuchaytirdik solimlarni. 17-marra 300 borish, 500 bilan qaytasizlar. Aziz do'stlar, Bo'stonliq Qoramozordan Bahodir polvon reklama tashlab yuqori marramga 500 ming so'm solim berasizlar. Bahodir polvon, xush kelibsiz. Qoramozorda polvon Bahodir polvon, hop. G'azalkent, aziz do'stlar, G'azalkentdan Ixlosboy akamizning ko'k qanot nomli otlar bilan Homid polvon o'g'illari Bahodir polvon tashladi, omon bo'lsinlar. Aziz do'stlar, 50 yillikdan Abdurazzoq hoji akamizning Pantera nomli otlari bilan Toshkent Turkistondan Bahriddin polvon tashladi, tabriklaymiz, xush kelibsizlar. Toshkent Turkiston Bahriddin polvon, aziz do'stlar, 50 yillikdan Abdurazzoq akamizning Pantera nomli otlari bilan qo'l yetkazdi. Yuqori marramizga, aziz do'stlar, mehmonlarimiz Bo'stonliq Qoramozor Bahodir polvon tashladi, Bahodir polvon. Omon bo'lsinlar. G'azalkentdan Ixlosboy akamizning ko'k qanot nomli otlari bilan tashladi. Bo'stonliq, aziz do'stlar, Qoramozor Bahodir polvon G'azalkentdan Ixlosboy akamizning ko'k qanot nomli otlari bilan tashladi. Abror polvon mahkam bo'ling. Ana Abror polvonda ko'tarildi aka. Qo'ng'irot nomli otlarda ko'tarildi desak, qani Shavkat aka majlisda Qo'ng'irot nomli otlar bilan ko'tarildi aka. Pastki marramizga 300 ming so'm solim berasiz, aziz do'stlar. Toshkent Ohangaron, omon bo'lsinlar. Konzavoddan Jamoliddin hoji doktor o'g'illari, aziz do'stlar, Angren ovloqdan Shavkat aka Kamazizning Qo'ng'irot nomli otlar bilan tashladi. Angren ovloq Shavkat aka Kamazizning Qo'ng'irot nomli otlar bilan tashladi. Sonlar muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Mehmonlarning qadamlariga hasanot. Ohangaron, omon bo'lsinlar. Konzavoddan Kamoliddin hoji doktor o'g'illari Abror polvon Angren ovloqdan Shavkat aka Kamazizning Qo'ng'irot nomli otlar bilan tashladi. Mana ochamiz akalar, nomma-nom aytmay oching marrani. Yuqoriga 0,5 million so'm. O'yinimizning 17-marra solimlari, aziz do'stlar. Qani, keldi yuqoriga, 0,5 million so'mga kelyapti. Qani, Bo'stonliqda polvonlardan keldi yuqoriga, qani, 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 qani bayroqqa. Ah, taka yerda. Aylantirib tashlaysiz, faqat Jahongir polvonga mumkin to'g'ridan to'g'ri tashlash. Qani, Qo'shon polvon, aylantirasiz, aylantiring, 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 olib chiqib keting. Olib chiqib keting, tepaga olib chiqib keting, olib chiqing. Ha, tepaga odamlar bir ko'rsin degan. Faqat ehtiyot bo'lib keting, bo'ldi. Haydasiz, qani. Qani, Qo'rg'ondan Qo'shon polvonnikiga. Bo'stonliq Oboy. Qani, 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 Qo'shon polvon, bayroqqa aylandira olasiz, bayroqqa aylandira olasiz. Hisob. Qani, do'stlar, 18-marra 200 borib olasiz. 0,5 million so'mni kelib olasizlar. Jahongir polvon, chortoqiga keting. Jahongir polvon, chortoqiga keting. Qani, Bo'stonliq Oboy. Omon bo'lsinlar. Qo'shon polvon tashladi, tabriklaymiz. Solimlar muborak bo'lsin. 0,5 million so'm solim berasiz. Xush kelibsiz. Bo'stonliq Oboy, Qo'shon polvon tashladi. Saydiboy otamizning nabiralari omon bo'lsin. Xush kelibsiz. Hop. Qaramanasdan Baxtiyor aka. Qoramanasdan Baxtiyor akamiz otlar bilan tashladi. Qoramanasdan Baxtiyor akamiz otlari bilan Qo'shon polvon tashladi. Solimlar muborak bo'lsin. Tabrik. Tabriklaymiz. Bo'stonliq Oboy. Qo'shon polvon tashladi. Qo'shon polvon Qoramanasdan Baxtiyor akamiz otlari bilan tashladi. Saydiboy otamizning nabiralari, Qo'shon polvon, xush kelibsiz. Pastki marramizda polvonlari talon bilan kelyapti. Pastki marramizda polvonlari talon bilan kelyapti. Alisher polvon, omon bo'lsinlar. Bo'stonliq omon bo'lsin, Olmaliq Qoraqiya. Qani, marrani ochib otga tikilyapti. Ibrahim Xo'jaqishloqdan. Aziz do'stlar, Ohangaron Sabur Xo'ja qishloqdan Dilshod akamizni Qoraxonni bilan tashladi, tabriklaymiz. Qani, keldi yuqoriga. Taka yerda, qani, chopamiz, aziz do'stlar, 19-marra 200 bilan borasiz, 0,5 million so'm bilan qaytasiz. Aziz do'stlar, Ohangaron Xo'ja qishloqdan Dilshod akamizni Qoraxon nomli otlar bilan Alisher polvon pastki marramizga tashladi. Alisher polvon. Bo'ldi. Yuqori marramizga, aziz do'stlar, 0,5 million so'm solib berasizlar. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Marajab polvon o'g'li Ohangaron Ungut. Shuhrat polvon tashladi, tabriklaymiz. Solimlar muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, Ohangarondan faxriy otbozimiz Jo'ra aka Kamazisning Senator nomli otlari bilan tashladi. Ohangaron faxriy otbozimiz Jo'ra aka Kamazisning Senator nomli otlari bilan Shuhrat polvon tashladi. Pastki marramizga Olmaliq Qoraqiya Absaid polvon o'g'li Alisher polvon tashladi. Ohangaron Xo'ja qishlog'idan, aziz do'stlar, Dilshod akamizning Qoraxon nomli otlari bilan tashladi. Solimlar muborak bo'lsin, mehmonlarimiz. Qadamlariga hasanat. Xush kelibsizlar, mehmonlar. Qani, keldi yuqoriga, yana biror polvonda kelyapti. Qani, Ohangaron O'jassoy. Karim hoji bobomizning nabiralari. Qani, Abror polvonda keldi yuqoriga, qani, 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 qani. Bayroqqa aylantiring, 5 metr radiusda bo'lsin. Qani, qani, qani. Qo'l uzib tashlaysiz. Hisob. Qani, 20-marra solimlar kuchaytirilgan. 400 ni borib olasiz. 0,5 million so'mni kelib olasizlar, polvonlar, harakat qiling. Hadi polvon. Ohangaron O'jassoy Nuriddin akamizning yangi Grand nomli otlar bilan tashladi. Ohangaron O'jassoy. Karim hoji bobomizning nabiralari, Abror polvon, xush kelibsiz. Yaxshi niyatlar orasida turibdi. Pastki marramizga Toshkent Parkent Ubaydulla polvon, Qadim polvon tashladi. Toshkent Tojik mahalladan omon bo'lsinlar, Jahongir akamizning Lochin nomli otlari bilan tashladi. Marhum Faxriddin akamizning o'g'illari Nuriddin akamizning yangi Grand nomli otlari bilan. Ohangaron O'jobsoy Abror polvon tashladi. Tabriklaymiz, solimlar muborak bo'lsin. Marhum Faxriddin akamizning o'g'illari Nuriddin akamizning yangi Grand nomli otlaridan tashladi. Yangi ot qadamlar qutlug' kelsin. Mana shunaqa marra qilib yuraversin, qani taka yerda. Taka deganlari anqov urug'mas. Alloh deb enkaysang qo'ling quruqmas. Qani ko'tar polvon, dardlarimiz bir. Bizga otlar muhim, sochlari suluv emas deydi. Chopamiz, polvonlar. Omon bo'lsinlar. Husniddin polvonni akalari, omon bo'lsinlar. Mehmonlarimizni qadamlariga hasanot. Husniddin akamiz, Husniddin polvonni akalari omon bo'lsinlar. Mehmonlarimiz. Ilohim Ovjobsoyga yaxshi kunlarga, yaxshi to'ylarga boraylik. Parlament. Pastki marramizga Ohangaron Ayirtog'. Ha, Alisher ekanmi? Ohangaron Qoraqiya Alisher polvon tashladilar, omon bo'lsinlar. Alisher polvon, Absay polvon o'g'li. Ohangaron Qoraxtoyda Umid akamizni otlari bilan tashladi. Ohangaron Qoraxtoy Umid akamizni otlari bilan tashladi. Qani 400 ming so'm solim berasiz. To'riq Qashqa nomli otlar bilan 400 ming so'm solim berasizlar. Umid akamizni To'riq Qashqasi bilan tashladi. Tabriklaymiz, solimlar muborak bo'lsin, tabrik. Absay polvon o'g'li, tabriklaymiz. Alisher polvon, tabrik, bugun rektasiz. Absaydagi tabriklaymiz. Solimlar muborak bo'lsin. Video qimmatkash. Mana harakat qilamiz, yuqori ko'tarildi. Asadbekka qarang, nazorat qiling. Bugun нормально istab qo'ydi bugun. Qani keldi yuqoriga. Qani harakat qilamiz. 500 000 so'm so'lim, aziz do'stlar. Qani harakat qilamiz. Bayroqqa orientir oling. 5 metr radiusda bo'lishi kerak. Qani harakat qilamiz, polvonlar. Qani keldi yuqoriga 500 000 so'm. Qani bayroqqa orientir oling. Asad aka qarang, qattiq turing Asad aka, maylimi? Qani mahkam bo'ling, polvon, halollaysiz, poklaysiz, bayroqqa orientir oling. Qani bayroqqa orientir oling, tashlamang, hali tashlardasiz. Zoirlik polvon, tashlamang, tashlardasiz. Qani. Tashlab qo'ydi. Nazorat oxirigacha. Tashqaridasiz polvon, tashlamang. Mahkam. Taka qo'lma-qo'l. Taka qo'lma-qo'l, qani kim? Yerga tushsa pastga qaytaveraman. Qani taka qo'lma-qo'l, haliyam qo'lma-qo'l, qani mahkam. 500 000 so'm solib, piyoda ehtiyot bo'ling. Piyoda ehtiyot bo'ling. Agar yerga tushsa pastga qaytaveraman. Qani 500 000 so'm, qani kimda? Do'mbiga qarang, bayroqqa qarang turamiz, polvon, bayroqqa. Qani bayroqqa qarang turing. Do'mbiga qarang, xalqlar. Do'mbiga qarang, tashlamasin, hal tashqarida. Qani. Qarang. Ot ekan, ha. Qani Ozgina tashlab. harakat qilamiz, polvonlar. Qanidagi qo'lma-qo'l bo'lib ketdi. Qani qizigandan qiziyapti. Lotereya, jekpot. Qani kim qahramon bo'ladi, kuzatamiz. 500 000 so'm solim. Qani bayroqqa orientir olasizlar, polvonlar. Qani keldi yuqoriga, qani bayroqqa orientir oling, qani mahkam. Qani keldi yuqoriga. Chap maydonga tashladi. Omon bo'lsinlar. Nurdavlat polvon 0.5 million so'm solim berishdi. Aziz do'stlar, yangi bozor. Shumshurjar Erkin aka Suvoshning Vatan nomli otlar bilan tashladi. Yangi bozor Shumshurjar Erkin aka Suvoshning Vatan nomli otlari bilan omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Berdan polvon o'g'li Nurdavlat polvon tashladi. Shoshmang, Asad aka keling, boshiga tez, Asad aka. Shoshmang. Aka tez boshiga keling aka. Bundan keyin to'yda egalari, akalar, o'zinglar oyat ekani, bizda gapiradigan o'zi otni tagiga tashlab beryapti. Mana shopiladi 21-marra yangi aka bilan 200 bilan borasiz, 0.5 million so'm bilan qaytasizlar polvonlar. Mana shopamiz. Borish 200, qaytish 0.5 million so'm. 21 ochko. Harakat qilamiz polvonlar. Bundan oldingi marramizga aziz do'stlar, Ohangaron O'joqboy Abror polvon tashladi. Karim Hoji bobomizning amiralari Abror polvon aziz do'stlar. O'joqboydan Nuriddin akamizning yangi grand nomli otlar bilan tashladi. Nuriddin akamiz xush kelibsiz, omon bo'lsinlar. Nuriddin polvon xush kelibsiz, qadaminglarga hasanot. Tomosha qilyapmiz, maza qilib. Nuriddin polvonning hissalari ulkan. Ohangaron Ko'zavod Abror polvon mahkam bo'ling. 21 ochko. 200 bilan borasiz. 0.5 million so'm bilan qaytasiz. Piyodaga xalaq bermang, faqat qayting. Polvon maydonga qayting, so'm begar bo'lib qoladi, qayting. Oy, maydonga qayting. Pastki marramizga aziz do'stlar, Ohangaron Ko'zavod mashhur polvonimiz Kamoliddin Hoji doktor o'g'illari Abror polvon tashlab talon bilan kelyapti. Abror polvon. Tabriklaymiz. Adashmasam 4-chi yo 5-chi marrasi. Abror polvon omon bo'lsinlar, Ohangaron Ko'zavod polvoni tabriklaymiz. Toshkent Piskentdan Akromxon akamizning Buroq nomli otlari bilan tashladi. Tabriklaymiz. Toshkent Piskent Akromxon akamizning Buroq nomli otlari bilan omon bo'lsinlar. Abror polvon tashladi. Bayroqni ko'taring. Qani kelyapti yuqoriga ochamiz, marrani ustini ochamiz. Ochamiz aka, aka oching. Marrani o'rtasida turing, Asad aka o'rtasida turing. Qani keldi yuqoriga. Mahalla odamlar. Qani mahkam bo'ling. Arman polvonda keldi yuqoriga. Qani bayroq qarindir olib. Qani mahkam. Qani. Davomga. 5 metr radius, halol. Qani 22-marra 200 bilan borasiz. 0.5 million so'm bilan qaytasizlar polvonlar. Harakat qiling. Yuqori marramizga aziz do'stlar, maydon egalari omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Qudrat polvon o'g'li Armon polvon tashladi. 0.5 million so'm solim berasiz Armon polvon. Toshkent yangi bozordan yo'lchakamizning Dasvidaniya nomli otlari bilan tashladi. Toshkent yangi bozor yo'lchakamizning Dasvidaniya nomli otlari bilan Armon Kenjabekov, Armon polvon tashladi. Maydon egalari omon bo'lsinlar. Ana ko'tarildi aka. 22-marra 200 bilan borasiz, 0.5 million so'm bilan qaytasiz. Farruh aka Qibray, kelib keting. Qani Muhammad Ayfon polvonni ko'tarildi adashmasak. Qani Shodmon Xo'ja aka Hamzayevning baraka nomli otlarida ko'tarildi pastga qarab. Qani mahkam bo'ling polvon, halollaysiz, bojlaysiz. Qani keldi yuqoriga. Adashmasak Xurujina nomli otlar bilan kelyapti yuqoriga. Qani mahkam. Qani keldi yuqoriga, yana reklama. Halol. 23-marra 200 bilan borasiz. 0.5 million so'm bilan qaytasizlar polvonlar. Harakat qiling. Qani chopamiz. Xurujina. Omon bo'lsinlar, aziz do'stlar, yuqori marramizga Ohangaron unga Marojon polvon o'g'li Shuhrat polvon tashladi. Olmaliqdan Yarimberdi hoji bobomizning Murojina nomli otlari bilan 500 000 so'm solim berasizlar. Hozir. Shuhrat polvon omon bo'lsinlar, tabriklaymiz. Karimberdi hoji bobomizning Prujinasi bilan tashladi. Pastki marramizga 200 000 so'm solim berasizlar, aziz do'stlar. Omon bo'lsinlar. Muhammad Ayfon polvon tashladi. Muhammad Ayfon polvon. Abdurasul hoji akamizning o'g'illari Shodmon hoji aka Hamzayevning Baraka nomli otlari bilan tashladi. Tabriklaymiz. Shodmon hoji aka, tabrik. Solimlar muborak bo'lsin. Toshkent Toytepa Qorasuv. Muhammad Ayfon polvon, Abdurasul hoji akamizning o'g'illari omon bo'lsinlar. Qorasuvdan Otvoz akamiz, qadrdon akamiz Otmon hoji aka Hamzayevning Baraka nomli otlari bilan tashladi. Abdurasul hoji aka, tabrik. Solimlar muborak bo'lsin. Dubl. Noyoy bilan Petr 3ta. Qani chopamiz. 23 200 borish, 500 000 so'm qaytish. Chopamiz, polvonlar. Yuqori marramizga Ohangaron Yigit Marajon polvon o'g'li Shuhrat polvon tashladi. Shuhrat polvon Toshkent Olmaliqdan Mashhurot akamiz Karimberdi hoji bobomizning Prujina nomli otlari bilan reklama tashladi. Tabriklaymiz. Tabrik. Boya rekord tashlagandi, endi Prujina tashlayapti. Ana chopamiz, polvonlar. Qani ochamiz, akalar, marra oching. Marrani oching, qattiq kelyapti, oching. Ochamiz marrani. Ey aka, marrani ochamiz deyapman, nomini aytmay oching. Qani keldi yuqoriga. Qani, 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 vaqt kam. Qani halollaysiz, poklaysiz. Ey, ochamiz deyapman, ey. Oching marrani. Qani Ulug'bek polvon mahkam. Qani Ulug'bek polvon mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Ana soldi sizlarga. Qani 24, 200 bilan borasiz. 500 000 so'm bilan qaytasizlar. Ana chopamiz, polvonlar. 24-marra solimlar, 200 bilan borasiz. 500 000 so'm bilan qaytasizlar. Yuqori marramizga Ohangaron tut. Ulug'bek polvon tashladi, tutni polvon, Ulug'bek polvon, aziz do'stlar. Toshkent Parkent Nation Komil akamizning Boy Tumor nomli otlari bilan tashladi. Toshkent Parkent Nation Komil akamizning Boy Tumor nomli otlari bilan 500 000 so'mga tashladi. Solimlar muborak bo'lsin. Komil aka, tabrik. Pastki marramizga Qanot polvon kelyapti, aziz do'stlar. Qanot polvon, solimlar muborak bo'lsin, tabrik. Qanot polvon, G'ayrat polvon o'g'li Qo'rsoyni polvon, aziz do'stlar, Toshkentlik Temirdan Botir aka Komilovning Baraka nomli otlar bilan ikkinchi marta tashlayaptilar. Solimlar muborak bo'lsin. O'tgan mavsum chiroyli ko'pkari qilib bergan Botir aka Komilovning Baraka nomli otlari bilan omon bo'lsinlar. Qanot polvon, G'ayrat polvon o'g'li tashladi. Qani 24 200 bilan borasiz. 500 000 so'm bilan qaytasizlar. Farg'ona Qo'qon chempionat xonasining ko'pkarisida xolisa. 25, 25. Hozir 25 ga chop. Qani ko'taradi yuqoriga. Qani, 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 mahkam. Bayroqni balandroq ko'taring. Nizom aka, harakat qiling. Qani, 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 harakat qilamiz. Qani. Qani bayroq qaranglar. Qani, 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 mahkam, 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 bayroq qaranglar olasiz. Davom. Choparkanmiz pastga qarab. 25-marra 200 bilan borasiz, 500 000 so'm bilan qaytasizlar, kelgandan so'ng taka almashadi. Aziz do'stlar, Farg'ona Qo'qon Beshariq Rabxon, aziz do'stlar, Sami hoji akamizning otlari bilan Tuman nomli otlar bilan tashladi. Omon bo'lsinlar. Bo'stonliq Qoramozor Mirzo polvon, tabriklaymiz, xush kelibsiz. Bo'stonliq Qorabozor Mirzo polvon tashladi. Qo'qon Beshariq Rabqon Sami Hoji akamizning tuman nomli bilan tashladi, omon bo'lsinlar. Shohjahon Ergashevning dadalari omon bo'lsinlar, Sami Hoji akamiz. Eski marramizga, aziz do'stlar, mashhur polvonimiz Nabi polvon tashlab kelyapti. Nabi polvon, tabrik. Solimlar muborak bo'lsin. Toshkent Oquydan Hasan akamizning yangi otlari bilan, Qozog'istondan kelgan otlar bilan tashladi, tabriklaymiz. Nabi polvon, Toshkent Yangi yo'lni polvoni, tabrik. Toshkent Yangi yo'l Nabi polvon, Toshkent Oquydan Hasan akamizning yangi otlari bilan, Qozog'istondan kelgan yangi otlar bilan tashladi. Yangi ot qadamlari qutlug' kelgan bo'lsin. Ana 25-marra. Ana tushgandan so'ng chopmay turasizlar, takalmashadi. Bu takani oxirgi asrashimiz kerak. Qani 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 keldi yuqoriga Armon polvonda kelyapti. Qani Armon polvon, mahkam bo'ling. Qani Armon polvon, mahkam, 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 mahkam bo'ling polvon, keldi yuqoriga. Davom. Hisob, bo'ldi, chopmang, takalmashadi. Tirmashmang takaga. Endi qarang. Takani o'ziga olib tashlang aka. Armon polvon omon bo'lsinlar. Qudrat polvon o'g'li Armon polvon. 1,5 million so'm solim berasiz. Armon polvon tashladi yuqoriga marramizga. Ohangaron G'allaquduq. Aziz do'stlar, Angrendan Qo'shchi akamizning baraka nomli otlari bilan Armon polvon yuqoriga reklama qilib tashladi. Armon polvon omon bo'lsinlar. Armon polvon shoshmang, shoshmang, taka kelsin. Taka kelsin, shoshmang. Olib marraga tashlang ekan. 3 marra ichida chopang, keyin nariga o'tamiz. Bo'ldi, 3 marra ichida chopang, keyin nariga o'tamiz. Tashlang bunga, aka, olib keling yoqqa. Olib keling yoqqa aka. Muhammad polvon omon bo'lsin, olib keling. Tushgandan so'ng ishora bering. Qo'lingizni qanidagi yerda chopamiz. 26 200 bilan borasiz, 1,5 million so'm bilan qaytasiz. Pastki marramizga, aziz do'stlar, Berkinboy polvon tashladi. Berkinboy polvon. Solimlar muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, Toshkent To'ytepa Chollar ovulida Nursulton akamizni otlari bilan tashladi. Toshkent To'ytepa Chollar ovul Nursulton akamizni otlari bilan Berkinboy polvon tashladi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Mana bu boshqacha bo'ldi ekan. Yaqa tashlamaysanmi? Pastga tashlamaysanmi? Chollar ovulidan, aziz do'stlar, Nursulton akamizning Qirol nomli otlari bilan Berkinboy polvon 25-marramizning borishiga tashladi. Tabriklaymiz. Shodmon Xo'ja aka Hamzayev, tabrik. Uzoq kutilgan onlar ilohim bardavom bo'lsin aka, tabriklaymiz. Bundan oldingi marralarimiz, aziz do'stlar, Muhammad Ayfon polvon Shodmon Xo'ja aka Hamzayevning baraka nomli otlari bilan tashlagani barakasini bersin. Aziz Xon akamizning Charles nomli otlari bilan takan tashlab berdi. Asadbek polvon. Aziz do'stlar, solimlarni kelgan solimlarni ro'yxatini o'qib eshitib o'taman. G'allaquduqdan Oliddin akamizdan 100 ming so'm solim kelgan. Toshkent Piskentdan mashhur ovozimiz Hayot akamizdan 100 ming so'm solim kelgan. Hozirgina otlar tashlagan Qorasuvdan Shodmon Xo'ja aka Hamzayevdan 200 ming so'm solim kelgan. Balkan ot egasi Zayniddin akamizdan 100 ming so'm solim kelgan Olmaliq. Olmaliqdan kazino ot egasi Mir akamiz Farhod akamizdan 200 ming so'm solim kelgan. O'zbekiston Uloq ko'pkari federatsiyasi rahbarlari Ravshan aka Asqarovdan 1 million so'm solim kelgan. Bahriddin aka Boboshdan 100 ming so'm solim kelgan. Olmaliqdan aziz do'stlar, mana shu Zayniddin akamizdan Mamur akamizdan 100 ming so'm solim kelgan. Ohangaron Qoraqalpoq Zahriddin polvondan 100 ming so'm solim keldi. Zahriddin polvondan 100 ming so'm solim keldi. Akalar, ochamiz marrani, oching. Ey aka, nomini aytmay, oching marrani. Bo'ldi. Qani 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 keldi yuqoriga. Bayroq qarang, olasiz polvon, 5 metr. 5 metr radius bo'lmasa bo'lmaydi. Qani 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 mahkam. Qani polvon mahkam bo'ling mehmonlarimiz aka. Qani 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 bayroq qarang oling. Tashlamang hali tashqaridasiz, yaqinlashing. Tashlamay turing, bayroqqa aylantiroling. Qani, bayroqqa aylantiroling, polvon mahkam. Qani, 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 keldi. Halol. Qani, aziz do'stlar, 27-marra. 200 bilan borasiz. 500 000 so'm bilan qaytasizlar, polvonlar. Ko'ring. Keling, yuqori marramizda, polvonlar, 500 000 so'm solim berasiz. Oq Qo'rg'ondan mashhur polvonimiz Begali polvon tashlab, Toshkent Oq Qo'rg'on, Begali polvon tashlabdilar. Qo'chqor akamizning oq tumshuq nomli otlari bilan tashladi. Begali polvon, omon bo'lsinlar, 500 000 so'mga. Pastki marramizga bugun tavallud ayyomlarini nishonlayotgan Yo'ldosh otamizning o'g'illari, aziz do'stlar, Ahror polvon tashladi, Konzavodni polvoni, tabriklaymiz. Yangi bozordan Yo'lchi akamizni otlari bilan. Ha, Yangi bozordan Qurbon akamizni otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Solimlar muborak bo'lsin. Yangi bozor. Qurbon akamizni otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Chaqalog'imiz omon bo'lsinlar. Marra qilib charchamang ilohim. Sulton polvon, konfet ishlab oling. Burqatar aka g'assobning konfetini ishga solasiz. Qani, keldi, yuqoriga kelib ochamiz. Asad aka, to'g'ri turing, marra o'rtasiga boring. Marra o'rtasiga boring. Keldi yuqoriga. Qani, keldi yuqoriga, qani, shiddat bilan Odil polvonga keldi yuqoriga, qani. Halol. Qani, 28-marra 200 bilan borasiz, 500 bilan qaytasizlar, kelgandan so'ng almashadi. Tabrik. Tabrik. Yuqori marramizga, aziz do'stlar, maydon egalari Adilbek polvon tashladi, Hasan polvon akalari omon bo'lsinlar. Aziz do'stlar, Toshkent Zangiotadan Anvar hoji akamiz otlari bilan tashladi. Omon bo'lsinlar, Anvar hoji akamizning Gilot nomli otlari bilan tashladi. Adilbek polvon, tabriklaymiz. Pastki marramizga, aziz do'stlar, omon bo'lsinlar. Baxtjon polvon tashlab kelyapti. Baxtjon polvon, Abshakir polvon o'g'li. Baxtjon polvon. Aziz do'stlar, yana Ohangaron Sobir Rahimovdan Sherzod akamizning Limon nomli otlari bilan ikkinchi marta tashlayapti mehmonlarimiz. Qadamlarga xizmat qo'shgan Ohangaron g'alaba. Ohangaron Sobir Rahimov Sherzod akamizning Limon nomli otlari bilan tashladi. Solimlar muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, Ohangaron bozoridan Muhammad Ali akamizning Qoraxon nomli otlari bilan tashladi. 200 ming so'm solim berasizlar. Bozordan Muhammad Ali akamizning Qoraxoni bilan tashladi. Abror polvon, omon bo'lsinlar. Ko'tarildi yuqoriga. Qani, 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 mahkam, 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 tushgandan so'ng chopmaysa almashadi. Qani, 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 keldi yuqoriga, qani, mahkam, mahkam, mahkam bo'lay. Halol. Yangi ot. Qani, chopmaysa almashadi akalar, ha? Chopmang, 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 almashadi. Endi chopmay turadi, bir ko'rsatmay turinglar. Sardor polvon tashladi. Takani o'zi tashlaydi oxiri. Sardor polvon, aziz do'stlar, Bo'stonli Qoramozor Sardor polvon, aziz do'stlar, tabriklaymiz. Toshkent, aziz do'stlar, Uloq ko'pkari rahbarlari Boshana Adhamovning yangi Renessans nomli otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Yangi ot, yangi Renessans, omon bo'lsinlar, qadami qutlug' kelsin. Toshana Adhamovning Renessans nomli otlari bilan Sardor polvon yuqori marramizga 500 000 so'mga tashladi. Ravshan aka Adhamovning Renessans nomli otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Nomini o'zimiz qo'ydik ertalab. Qani. Tasha, tasha, endi shu yerga tasha. Tashay o'shga, tashay. Qaytang, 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 qaytang. Marraga tushgandan so'ng yana o'g'lim Asad aka. Boshiga bittamiz yetak xizmatdagi akalar, olib boring. Tushganimizdan oxiridagi oldin e'lon qilaman. Qani, Hasan polvon, olib keling. Tushgandan so'ng qo'lingizni ko'tarasiz. Ketdik. Ana ko'rinyapti. Zo'r yerga tashlabdi. Bu yoqqa tashlab kerak edi. Ana 300 ming so'mni ko'rib olasiz. Mashga tashlash kerak, qaralashib kerak. 500 000 so'mni kelib olasiz oxiridan oldingi marra sonlari. Tohon Azizxon, Aziz Hoji akamizni otlar bilan, Charli Somiy otlari bilan Asadbek polvon tashlab berdi ekan. Qani, Muhammad Ro'ziboy polvon, mahkam. Muhammad Ro'ziboy polvonga ko'tarildi aka. Borish 300, qaytish 500 ming so'm bor oxiridan oldingi marra solimlari. Uncha zo'rman, ey, uncha zo'rman, ey. Qani, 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 mahkam. Qani, yana Abror polvondan kelyapti aka, 500 000 so'm solim, bayroqqa arendir oling. Bayroqqa arendir oling, polvon, chekinib ketmang. Chekinib ketmang, bayroqqa arendir oling, ha. Bayroqqa, bayroqqa, bayroqqa. Tort qo'ling! Bayroqqa arendir oling, ha. Tort qo'ling! Qanday? Qani, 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 tashlamang hali. Ehtiyot, ehtiyot, ehtiyot. Bo'ldi, hisoblab oladi tashlab. Qanday yerda bu qoldi? Borasiz 300 ming so'm, qaytasi 500 000 so'm. Avvalda hisoblab yubordi. Borish 300, qaytish 500 000 so'm. Oxiriga oldingi markaziga chopiladi. Abror polvondan chiqdi. Qani, Aylantiradi. Pastki marramizga Muhammad Ro'ziboy polvon kelyapti, aziz do'stlar. Xayrlagani otlari. Xayrlagani bor otlari. Omon bo'lsinlar, Toshkentdan Xayrullo akamizning Tumor nomli otlar bilan tashladi. Salomlar muborak bo'lsin. Muhammad Ro'ziboy polvon. Toshkentdan Xayrullo akamizning Tumor nomli otlar bilan tashladi. Hozir hisoblandimi? Qani, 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 keldi yuqoriga, bayroq ko'taring. Ko'taring bayroq. Qani, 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 shu bayroq qayerga olarkan baribir. Ana 500 000 so'm so'rab. Ana mahkam bo'ling polvon, halollaysiz, poklaysiz. Ana somonga dangal tushish kerak. Qani, mahkam bo'ling, somonni yoyib qo'ydik. Ana 500 000 so'm so'rab. Ana mahkam bo'ling polvon, harakat qiling. Ana keldi yuqoriga, bayroqqa aylantira olasiz. Ana bayroqni aylantira olasiz. Qani, adashmasak Zoirbek polvonda kelyapti. Ana mahkam. Ana, qani, qani, mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Ha, yo'q, somonga kirmadi hali. Kirsin somonga. Ana somonga kirgizasiz. Kirdimi somonga? Asad aka, kirdimi yo'qmi? Dangalaydik, nima bo'ladi? Asad aka, somonga kirdimi yo'qmi? Qani, chopamiz bo'lmasam. Qani, oxirida e'lon qilaman. Borasiz 2 million so'm. Qaytasiz 5 million so'm bo'ldi polvonlar. Pastki marramizda polvonlar omon bo'lsinlar. Samarqanddan aziz do'stlar, Qayim akamiz otlari bilan Oqqo'rg'ondan Otajon polvon tashladi, 500 000, 200-300 ming so'm berasizlar. Tabriklaymiz, sonlar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Samarqanddan Qayim akamiz otlari bilan tashladi. Yuqori marramizga tabriklaymiz. Yana Zoirbek polvon tashladi, Zoirbek polvon. Omon bo'lsinlar. Farg'ona, Qo'qon Jasur Hoji akamizning yangi Manchester nomli otlari bilan tashladi. Otajon polvon aziz do'stlar, 29-marramizning borishiga Otajon polvon tashladi, omon bo'lsinlar. Samarqanddan Qayim akamiz otlari bilan tashladi. Qani oxir. Qani oxir. Borasiz 2 million so'm. Qaytasiz 5 million so'm oxir. Borish 2 million, qaytish 5 million so'm bo'ldi oxir. Chempionat xonasi. Ko'pkarsi, aziz do'stlar. Harakat qilamiz, borish 2 million so'm. Qaytish 5 million so'm bo'ldi oxir. Ana borish 2 million, qaytish 5 million so'm bo'ldi oxir. Kuzatamiz. Hayajonli daqiqalar yaqin, xavfli vaziyat. Hali nazorat kuchaytiramiz, polvonlar. Borish 2 million so'm, qaytish 0,5 million so'm bilan. Maydonda chopamiz, ey polvonlar, maydonda chopamiz. Maydonda chopamiz. Ana ko'tarildi yuqoriga. Hozir duvondagilarimiz bor. Pastga yetdimi? Yetdi pastga. Qani keldi yuqoriga oxir. Qani keldi oxir. Qani oxir, oxir, oxir. Qani keldi oxir. Qani Karim polvon mahkam. Qani Samongar entira olasiz. Qani Karim polvonga keldi oxir. Qani oxir. Qani qani mahkam, mahkam, mahkam bilan Karim polvonga keldi. Mashhur polvonlarimizdan Karim polvon. Davom. Halol bo'ldi, chopmaysiz, takani olib keling. Takani olib kelasiz. Shunaqamikan? Borasiz 1 million so'm, qaytasiz yana 1 million so'm, oxir qaytadan tushiryapti. Mana to'y tashkilotchilar qaytadan tushyapti, aziz do'stlar. Karim polvon, Namangan To'raqo'rg'on Karim polvonda keldi, aziz do'stlar. Farg'ona Qo'qon Odilbek Umarovning parlament nomzodlari bilan keldi. Pastki marramizga oxirgi borishini pastiga omon bo'lsinlar. Ulug'bek polvon tashladi, Ulug'bek polvon. Leninchidan Otabek akamizning mashhur yulduz nomzodlari bilan tashladi. Ana qaytadan chopilyapti, 1 million so'mni bor bo'lasiz. 1 million so'mni kelib olasizlar polvonlar. Qani to'y sohiblari omon bo'lsa qaytadan tikyaptilar. Qaytadan tikyaptilar, omon bo'lsinlar. Omon bo'lsinlar, 1 million so'm borish, 1 million so'm qaytish kelgandan so'ng taka joyda qoladi. Mana sizlarga imkoniyat, aziz do'stlar, harakat qilamiz. 1 million so'mni borib olasiz, 1 million so'mni kelib olasizlar, taka joyda qoladi. Karim polvon, aziz do'stlar, Namangan To'raqo'rg'on, Vodiy ko'pkari qiroli Karim polvon. Omon bo'lsinlar, mana sizlarga ko'pkari berish. O'zlarini otlari tashlaganini qaytadan aytyaptilar. Qani, qani, qani pastga davom degilar. Yetkazimi? Pastga bayroqchilar bordimi? Ha, pastda ekan. Qani borish 1 million, qaytish 1 million so'm. Oxirgi marosimlar qaytadan. Qani Karim polvon, Namangan To'raqo'rg'on, Vodiy ko'pkari qiroli, aziz do'stlar. Omon bo'lsinlar. Vodiy ko'pkari qiroli Karim polvon Otabek Umarovning parlamentida tashlagandi. Anvar akamiz omon bo'lsin, aziz do'stlar, oxirida borishiga Ulug'bek polvon, Ohangaron suti polvon Ulug'bek polvon yaxlit 2 million so'mga Ohangaron Leninchidan Otabek akamizning mashhur yulduz nomzodlari bilan tashladi. Ana oxirida qaytadan atadik. Omon bo'ling. Shodiyor Xo'ja polvon qani keldi oxir. Qani ko'tarildi oxir. Asad aka qaranglar, nazorat qilinglar. Qani, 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 qani oxirgi marra solimlari. Pastki marramizga 1 million so'm solim berasizlar. Ohangaron Konzavod, Jamoliddin Hoji doktor o'g'illari Abror polvon tashladi, 1 million so'm solim berasiz oxirida borishiga. Ot. Umar. Farg'ona Qo'qon Narimon akamizning Tumor nomli otlari bilan tashladi olgan bo'lsinlar. Sonni tezlashtiramiz. Qani keldi oxir. Qani oxir. Qani kim qahramon bo'ladi, bayroq qarang tura olasiz. Qani mashinani oldiga haydang, mashinani oldiga. Mashinani oldiga haydang polvon. 10-20 metr radius, biz oldimizda 20 metr radiusda olib keling. Bizni oldimizga olib kelasiz. Olib kelaverasiz mashina oldiga 20 metr radiusda. Qani oxir. Qani oxir 1 million so'm solim. Qani. Qani oxir. Qani. Mashinani oldiga haydang, polvon mashinani oldiga. Qani tribunaga haydang. 1 million so'm solim oxir. Qani kim qahramon bo'ladi kuzatamiz. Qani. Abror polvonga berasiz. Maydonga qaytamiz, ey polvonlar, maydonga qaytamiz. Ravshan aka Adhamovning yangi Renessans nomli otlari bilan omon bo'lsinlar, Sardor polvon tashlaganda. Qani oxir. Qani polvon, Alloh kuch quvvat bersin, qahramon bo'lasiz. Qani 1 million so'm solim. Qani oxir. Mana sizga imkoniyat, sharoit. Qaytishini ham ko'tardi Momon polvon. Qani mahkam boshdan oldiga olib keling. Qani mahkam. Qani qilolmaysiz, poklaysiz, boshdan oldiga olib keling. Qani. Bir solyapti. Qani boshdan oldiga keling. Qani ketsangiz polvon olib keling. Pastda ketgan bo'ladi. Oxirgi marrani borishini ham, qaytishini ham bitta golga tashlab qo'ldan ketmaydi. Tanga joyida qoladi aka, olib kelasiz aka. Jamoliddin Hojinovni tabriklaymiz aziz do'stlar. Bugungi to'yimizning mutlaq qahramoni. Qani borishini ham, qaytishini ham tashlagan Abror polvonga qarsak bormi? Qarsak olqishlar. Tabriklaymiz, sonlar muborak bo'lsin. Borishini ham, qaytishini ham soldingiz aka. Tabriklaymiz. Farg'ona Qo'qon Narimon akamizning otlari bilan Tumor nomli otlarni borishini ham, qaytishini ham oxirini tashladi. Tabriklaymiz. Qani ilohi amin. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Yurtimizda hamisha mana shunday to'ylar bardavom bo'lsin. Yaxshi niyatda uloq bergan akalarimiz niyatlariga yetsin. Hammaga omadlar tilab. Amin. Allohu akbar niyatlar amalga oshsin. Qani, olib keling ekan. Voy polvon, tagiga tegmang. Hikmat polvon olib keling ekan. Chopilmaydi bo'ldi. Joningiz omon bo'lsa. Abror polvon. Xudo xohlasa.